Asalarichilik mahsulotlari bo'lgan asal, mum, gulchang, propolis, asalari suti va zahri qimmatbaho ne'matlar bo'lib, ular inson salomatligi, tibbiyot sohasi va farmatsevtika sanoati uchun noyob xomashyo sanaladi. Tabiatning ekologik holatini muvofiqlashtirib turishda ham asalarilar o'rnini hech qanday jonzot bosa olmaydi. Yetti xazinaning biri deb e'tirof etiladigan asalarichilik bilan shug'ullanuvchilar yurtimizda yil sayin ortib bormoqda. Hozirgi kunda O'zbekistonda 15 mingdan ortiq asalarichilik xo'jaligi mavjud. Joriy yilda respublika bo'yicha 28 ming tonna asal yetishtirildi. Ahamiyatlisi bu yil Rossiya Federatsiyasi va Qozog'iston Respublikasiga 243 ming dona asalari paketi eksport qilindi. Mahalliy sharoitda esa 500 mingga yaqin zotli ona ari yetishtirish yo'lga qo'yildi. Ayni paytda asalarchilarimiz yetishtirgan asal mahsulotlariga Yaponiya, Koreya va Arab davlatlaridan xaridorlar bor. Tabiiy asal nafaqat to'yimli oziqa, balki bebaho shifobaxsh ne'mat bo'lib, uning tarkibida inson organizmi uchun foydali mikroelementlarning 70%dan ko'p qismi mavjud. Har kuni ertalab nohorga turganimizda bir qoshiq, kichkina qoshiqda asalni ichib, unga issiq suv bilan tanovul qilinadi. Foydasini ko'rganmisiz? Foydasi yaxshi, kuch-quvvat berar ekan. O'zingizni yaxshi his qilar ekansiz, tetik qilar ekan. Har doim asal sotib olasizmi? Albatta, har doim sotib olamiz. Ayniqsa hozir qish kunlarida juda ham foydali bu. Farzandlarimizga, shu uydagilarga, yosh kattalarga har doim sotib olamiz. Bilamiz, asalari yordamida changlatilgan qishloq xo'jalik ekinlari hosildorligi ancha yuqori bo'ladi. Ma'lumotlarga ko'ra, arilarning bir oilasi 30-35 kg'dan asal beradi. Bahor-yoz oylarida to asal olish mavsumi boshlangunga qadar mitti mehnatkashlar giyohlar, daraxtlar, qiyg'os gullaydigan joylarni belgilab olib, ko'chib yurishadi. Tabiati bahavo o'simliklarga boy hududlarda asalari nektar yig'ib, hosil to'plash imkoniga ega bo'ladi. Asalarichi esa bu vaqtda o'z ishchi askarlarini e'tibor bilan kuzatib turishi kerak. Asalarilar yaxshi parvarish qilinsa, bir yilda 4 marotaba asal berish quvvatiga ega. Abdullatif Rahmonovga asalarichilik ota meros kasb hisoblanadi. Rahmonovlar oilasi Toshkent viloyatining Nurafshon shahrida istiqomat qilishadi. Paxta o'simligidan olinadigan asalni Xitoyga eksport qilmoqchi. U biz bilan ayni kundagi faoliyati hamda kelgusidagi rejalari xususida suhbatlashdi. Mavsumiy 25-30 ta ishchi o'rin bor. Rejalarimiz asalarni yana ham ko'paytirish, eksportni oshirish. Kreditlar berilyapti, qiziqishlar ortgani uchun oilaviy tadbirkor bo'lib kredit olib, asalar boqishyapti. Asalar beryapmiz ta'minotchi bo'lib. Shu yil 20-22 ta oilaga tarqatib chiqdik. 25-30 ta oiladan kreditga olishdi. Bir yil mobaynida o'rgatib turdik. Tajribali asalarichilar o'zaro muloqotlarda o'zbek asallari o'zining sifati, to'yimliligi va o'ziga xos ta'mi bilan ajralib turishining sabablari va ularning afzalliklari xususida fikr almashdi. Yana bir jihat, hozirda yurtimiz asalarichilari nafaqat ichki bozorni, balki xorijga ham asal yetkazish borasida katta rejalarini belgilab olishgan. Bizga ota kasb asalarichilik shu ilgari 100 ta 120 ta asalarimiz bo'lgan. 2015-yildan dehqon xo'jaligi ochib, hozirgi kungacha 2,5 mingtagacha asalar oilasini ko'paytirganmiz. Asalarini eksport qilamiz Rossiyaga, Qozog'istonga, yiliga 30 ming 35 ming dona asalar eksport qilamiz. Asalni eksport qilamiz. Saudiya Arabistoniga bu yil sotdik, Koreyaga sotdik. Cho'lda olamiz, paxta yantoq asalini olamiz ko'proq. Keyin tog'da olamiz. Paxta asalini 40-45 gradusda pishgan asal shira, suv bo'lmaydi bu asalda. Shamollashlarga shu kunda sovuqda foydali. Keyin yantoq asali yaxshi. Yantoq asalini masalan oshqozonga asosiy foydasi bor. Shu yil 10 tonna oshiqroq yetishtirdik. Yantoq asalini eksport qildik. Xorijga eksport qilishni boshlagan tadbirkorlar orasida Abduvohid Mahkamov ham bor. U tog' hududlaridagi shifobaxsh o'simliklardan olingan oqkurak, toy rayhona, kiyik o'ti kabi asal turlarini xorijga eksport qiladi. Asosan bizani asallar shu tog' hududlarida, shu mana Oqsaqota, Chotqol tog' tizimlari, Qorong'uto'qay, shotlarda asalarchilik bilan shug'ullanamiz. Keyin avgust oylarida Sirdaryoga, Oqqo'rg'onga, paxtadan, yantoqdan, cho'l asalarini ham olamiz. Hozir shogirdlar ham chiqardi, 5-6 ta. Xorazm viloyatida bor, Buxoroda bor, Samarqandda bor. Hammasi ham yaxshi asal olyapti, mamnun ishidan. Xursand, baraka ekan bu. Har holda ro'zg'ori qanaqadir bir tomonni ko'taryapti deydi. Ko'p mehnat qilish kerak ekan, ko'p izlanish kerak ekan. Bu yana bir nima deydi?
ilim de asalar çiliyam. Kuzatamın arlan içinde sanitarı var. Bunların uzun korukçuları var. Yaşı nasan okurtuladı içkariye. Kaçı kubizlansız çünkü özüge fayda. Kup okuyman, kup organaman. Ama uzumdan ana op geçişedi Amerika Kuzma Ştatları'ya. Uzumdan bir kemette bordum. Otti arçılarla kebileştim, tanıştım. Georgia Ştatı'da. Biz anı asalı yoktu ulega. Sılan iki dedi. İngilizcesi good dedi. Yaşı nasanı. Yaxshigan asallaring dedi. Malaziya men bizni Oqqo'ray bilan paxta asali yaxshi ko'rishadi. Tadbirkor bir yilda 10 tonadan ortiq asal olishni ta'kidlar ekan, buning ortida katta izlanish va tinimsiz mehnat yotganligini e'tirof etdi. Ayni paytda 150 ta asalar qutisi bor. Endi bahorda buni 300 taga olib chiqolayman. Arli asosan o'zimdan, keyin vodiydan ham olib kelaman zotlarini. Bu masalan, mana Karpat, mana yaxshi zot, Bekfast, cho'llarda yaxshiliydi bu. Keyin Karnika degani bor. Karpat yaxshi hosil beradi, yaxshi olib keladi. Asalni ko'p tashiydi. Shunisi bilan farq qilib turadi. Biz yuqorida asalarining qishloq xo'jaligi samaradorligiga ham sezilarli darajada ta'sir ko'rsatishi haqida gapirdik. Bu foydali hasharot yordamida changlatilgan bog' va ekin maydonlarida hosildorlik 25-30% oshishi allaqachon isbotlangan. Abduvohid aka yaqindan boshlab issiqxona faoliyati bilan shug'ullanayotgan dehqonlar bilan kelishib, ara oilalarni issiqxonalar ichiga joylashtirmoqda. Mutaxassislar aytishicha, odatda qish oylarida, sovuq kunlarda asalarilar fiziologik jarayonlarda bo'ladilar va erta bahorga tayyorgarlik ko'radilar. Ammo tadbirkor issiqxona ichidagi harorat 13 gradus bo'lsa, aralar o'simliklarni changlatishi mumkinligini ta'kidladi. Bu yangilikdi. O'zbekiston bo'yicha bunaqa issiqxonalar juda ham ko'payib ketdi. Qo'yib ko'rsam qanaqa bo'lar ekan degan fikr keluvdi. Issiqxona ichiga shu arini tajriba ko'ringlar dedilar. Keyin boshladik biz. Mana hozir 2-yil bo'ldi bularda qilinishi. Aslida 3 yildan beri bo'lyapti. O'sha samaradorlik 30%-40% oshgan qulupnayni. Ham qulupnay hammasi chiroyli, standartlashgan, hosildorlik yaxshi, yiri, mazasi shirin. Hammasi mamnun bo'lyapti. Bu arini o'zlariga olib qochdi. Temperatura mana 10 gradusdan 20 gradusgacha ko'tariladi. O'sha payt 13 gradus, 15 gradusda arli hammasi chiqib g'uvillab, o'sha changitishni boshlaydi. Uch oy masalan ari dam oladi-da. Tashqari turgan ari sovuqda. Lekin bular mana issiqda bo'lguncha bular o'zi mana shunaqa ishlab turibdi. Yozdagi jarayon qandoq bo'lsa, qishda ham mana Tbilisi issiqxonada o'sha jarayon davom etyapti-da. Tadbirkorning aytishicha, bu usul bilan issiqxonada yetishtirilayotgan mevalarning hosildorligi oshmoqda. Ham dehqonlar asalarichilik bilan shug'ullanishni o'rganib, asal yetishtirishni yo'lga qo'yishmoqda. Mana 2 yildan beri asalarini ham qo'ydik. Qishda yozda ham shu yerda tashqariga ochib qo'yiladi, qishda ichkarida qulmayni gullarini changlatadi. Hosilni ancha misol uchun 70% bo'lsa, bir 30% hosil qo'shiladi. Avgust oyida ekanmiz. Noyabr oxirlarida chiqdi birinchi hosil. Mana mana endi bundan bu yoq, xudo xolasa may oyigacha beradi. Shu yerdan shu 30 kilogacha teramiz. Har oilasini 10 taga yetkizsak, ayodi qo'shimcha joyga ham bir ikkitasi ketsa, qolganini tashqarida ham turaveradi. Ham asal ham olamiz, xudo xolasa. Bilasizmi, 1 kilogram asal yetishtirish uchun asalari taxminan 40 ming kilometr masofani bosib o'tadi. Buning uchun unga bir qoshiq asal quvvati yetarli bo'ladi. Demak, asal mashaqqatli mehnat evaziga yetkazilar ekan, inson salomatligi uchun har tomonlama foydalidir. Mamlakatimizning barcha hududlarida yetishtirilayotgan turfa xil asallar butun dunyo bozorlarida ham o'z xaridorini topib bormoqda. Shunday ekan, yurtimiz asal larini eksport qilishda juda katta imkoniyat eshiklari ochilmoqda. Demak, hamjihatlikda ish olib borilsa, dasturxonlarimiz yanada shifobaxsh asal mahsulotlariga to'lishi bilan birga eksport hajmi ham shunga yarasha ortib boraveradi.